Ayollarimiz qanday kir yuvayapti? 3 marta chayqaydimi, chayqamaydimi? Qayerda yuvayapti, qayerda mag'zavani qayerga to'yapti? Qayerda ko'chada katta odamlar ichadigan soylarda, ariqlarda, gilamlarda suv kir chayqayapti. Bundan ayol kishi hech qo'rqmasin, hech qanday ayol kishiga azob yo'q, qo'rqmasin. Hamma azob uni eri va ota-onasiga boradi, la'nat. Agar bir inson vafot qiladigan bo'lsa, uni yuvuvchi g'ossol qulog'idan yo burnidan bir tomchi suv kirgizib yuborgan bo'lsa, paxta tutmaydi. Qiyomat kunida rizqi tugagan odamga suv kirgizib yuborganligi uchun Alloh taolo bir tomchi suvga javob beradi. Endi bugun bizning kelinlarimiz, xotinlarimiz, opa-singillarimiz bemalol mag'zavatni suvga oqizishliklari, kiyimlarda ariqda gilamda chayqashliklari bilan qancha suvdan badnom qilib nopok qilyapti. Mana buni har biriga javob beradi. Kim? O'sha er javob beradi. Alloh taolo shuning uchun Qur'onda ya ayyuhallazina amanu, ey iymon keltirib namoz o'qib roza tutadigan erkaklar, qu anfusakum va ahlikum nar. O'zingizlar do'zaxdan saqlab jannatga ko'rinmasdan ahlingni ham do'zaxdan saqlagin. Ahling qaysi holatda kiyim yuvyapti? Xotining, kelining, qizing qaysi holatda kir chayqayapti? Qayerda chayqayapti? Mana bu narsalarni e'tibor berganda Alloh taolo Qur'on Karimda ota-ona erkak uchun, qaynota uchun, er uchun Alloh oyatini nozil qildi. Shundan qo'rqqandan payg'ambarday zot kir yuvib o'rgatdi. Bugun masalan kuyobalarning qiladigan ish o'sha haftalik vazifasi yoki bizni haftalik vazifa qiladigan narsa o'rganadigan va ayolimizga o'rgatadigan narsamiz mana bu narsani o'rgatishlik. Bu hech kim ichmaydigan suv emas, hatto daraxt, hattoki bir tolalarga oqib ketadigan suvda ham shariat mumkin emas. Nima uchun? Xudo yahudiylarni g'oyril mag'zubi, mana alhamd o'qiymiz har namozda har rakat. G'oyril mag'zubi alayhim nima vala zollin dedi. Xudo meni g'azabimga qolgan nasoralarni adashib ketgan vala zollin o'shalardan bo'lib qolmanglar dedi. Mana Qur'onda amin degan yozuv yo'q, amin degan. Vala zollin deymiz, har rakatda amin deymiz. O'zimiz qo'shamiz. Nima uchun? Yuragimiz chidamaganda shu yahudiylarga o'xshab qolib, biz ham Xudoning g'azabiga qoldik. Yahudiylar nima bilan Xudoning g'azabiga qoldi? Yahudiylarning xotinlari bizning xotinlarimizga o'xshab kir yuvishlikda o'sha mag'zavani ariqqa qizganligi uchun, mag'zavani yalangiga to'kkanligi uchun Alloh taolo ularni g'oyril mag'zubi dedi. Bugun bizning xotinlarimiz ulardan o'tib ketyapti. G'oyril mag'zubini eri bo'lib yurmayapmizmi? G'oyril mag'zubini qaynotasi bo'lib, akasi, ukasi bo'lib yurmayapmizmi? Nima uchun? Payg'ambarimiz nima uchun xotiniga kir yuvishni o'rgatdi? Bugungi kundagi eng katta otincha deymiz. Oysha onamiz eng katta otinchalardan ham kattasi edi. Lekin nima uchun o'rgatdi Rasululloh? Chunki shuni bilmay bittasini noto'g'ri qilib qo'ymasin deb Rasululloh Oysha onamizning kiyimini yuvib berdi. Biz kiyimini yuvib bermaylik ayollarimiz. Lekin shariatimiz, dinimiz mana bu narsaga o'rgatgan ekan deb onamizga, opa-singlimizga, erta kuyoga chiqadigan singillarimiz, qizimizga, xotinlarimizga o'rgatib qo'yishligimiz kerak. Yahudiylarga shariatimiz harom qildi mag'zavani yalanga chatishlikni. Yahudiylar mana Xudoning rahmati kelmaydigan bo'lsa agar mag'zava tufayli, men xonadonga o'sha Xudoning rahmati kirmasin deb kir yuvsa shu kungajon mag'zavasini darvozani tagiga bir ozginasini to'kib turib keyin boshqa yoqqa to'kishadi. Odatlari shu. Bugun musulmonlar bemalol kir yuvyapti. Ayollarimiz bemalol pampers boshqalarni yalanga tashab yotibdi. Yoki bir uyimizda bir chekkasida eng oxiri joyda bir chuqurda mag'zava quyiladigan alohida joy yo'q. Usti yopiliq bo'lishlik kerak. Mana bu narsa kim xonadonida bor? Yo'q hech kimga. Biz erkakmiz misol. Hojatxonamiz bo'lsa kavlab berishlik, hojatxonadan oldin mag'zavaxona chuqur kavlab qo'yishligimiz kerak. Kim qiladi buni? Xotinlar qilmaydi. Ertaga karishga piyoz ekadigan joyimizga mag'zava to'kilmaydi. Daraxtni tagiga to'kilmaydi. O'sha daraxt yil oxirigacha o'sha erkakka la'nat aytadi. O'sha to'kkan xotinga la'nat aytadi. Chunki u daraxtni Allohning zikri bilan o'sadi. Bitta bay, bitta gullar ekan Allohning zikrini aytadi. Endi o'sha harom mag'zavani o'sha narsaga to'ksak, Allohning la'natini so'rab turadi o'sha daraxtlar. Shuning uchun mana bu narsaga erkak kishi e'tibor berish kerak. Shuning uchun payg'ambar alayhisalom musulmon odamning kirini yuvish, alayhisalom musulmon odamning kirini yuvishlik, kiri 3 martadan kam chayqalmasligini, shu mag'zavalarga har yerga to'kilmasligini. Mana bu narsalarni payg'ambarimiz alayhisalom o'rgatdi. Payg'ambarimiz alayhisalomday zot ertamanda mana kelinlar eshik supuradi. Kim masalan xotinini ko'rsatib turib, xotinini masalan yangi kelin supuradi, kuyobalar billa chiqib eshik supurishlik. Bu odatmi? Yo'q, bu sunnat birodarlar. Ertamanda kelin kuyo eshik supurishligi sunnat.
Rasululloh shuni sunnat qilgan. Lekin Rasul alayhisalom 3 kun o'zi shupurib sunnat qilgan. Shundikda kelinni mehmon deb turib, nima uchun 3 kungacha kuyo billa chiqadi? Tomosha qilib turishlikmi, kuyo kelinni bir o'g'irlab qochib ketmaydi. Rasul alayhisalom 3 kungacha o'zi shupurgan. Nima uchun? Birinchi shupuradigan, eshik shupuradigan odam tahoratli holatda eshik shupurishlik kerak. Betahorat yo beg'usul nopok holatda yo xotinga yo xotin erga g'usul ilmini yaxshi o'rgatmaydi. Chola g'usul bilan eshik shupursa, butun barakalar qo'shib shupurishligini payg'ambarimiz alayhisolom xotinlariga o'rgatdi. Bugun ayollarimiz poklik ilmini qaysi holatda qilyapti? Bundan bugun erkaklar ishi yo'q. Oysha onamiz aytadi, men o'lgunimcha Rasulullohdan bir idishda g'usul qildim. Doim yuvinsa bitta idishda yuvinardi. Nima uchun Rasululloh menga g'usulda kam bo'lib qolmasin, bir yerim chola bo'lib qolmasin, bir yeringizga suv tegib qolmasin. Chunki siz farzandimni ko'krak solasiz, emizasiz. Menga non qilasiz, o'sha qo'lingiz bilan uy shupurasiz, ovqat qilasiz, kiyimimni yuvasiz, o'z nopok qilgan bo'lsangiz, birorta narsa pok bo'lmaydi. Mana shunda e'tibor beradi. Bugun qaysi erkak xotinini g'usuliga e'tibor beryapti? Demak, payg'ambarimiz alayhissalom mana bu narsalarga jon e'tibor berdi. Shuning uchun payg'ambarimiz 3 kun eshik shupurgan, lekin bomdoddan oldin yarim kechada turib olibmiz. Bugun jin cholish kasallari, yangi kelin kuyolarga jin tegishli ko'payib ketdi. Nimadan? O'sha yarim kechada turib olib kelgan yuvinish poklanamiz, oldin eshik shupurib qo'yaylik, sharmanda bo'lib hijolat. Hijolatchilik yo'q, poklanishlik bu sunnat. Lekin g'usul bomdod namozidan avval bu narsalar qilishlik harom. Yangi kelin kuyo bomdod namozini o'qiydi, keyin eshik shupuradi. Avval shuning uchun payg'ambarimiz 3 kungacha tahorat qilib poklangan holatda ana endi eshik shupurishlik. Ikkinchisi nopok odam ikkinchi narsani poklay olmaydi deb o'rgatdi. Ikkinchisi eshik shupurganda hatto e'tibor berib payg'ambarimiz 10 tarafdan boshlab shupurardi. Hatto orqasini qiblaga qilmay shupurishlikka harakat qilardi. Qiblaga o'sha axlatni qiblaga qarab turish shupurmas edi. Teskarimchakasi qibladan boshlab turish shupurardi. Tushundikda? Qibla taraf. Mana bu narsalarga bugun birorta ayol bilasizmi, e'tibor beradimi? Qiblaga axlat chiqarib shupurishlikni bermaydi. Payg'ambarimiz alayhisalom molxona solishlikni, hojatxona solishlikdan oldin o'rgatdi. Bugun biz molxona solamiz, mol boqamiz, qishloqchilik. Molxona solgan odam molxonasini oxirini qiblaga teskari qilib qo'ygan bo'lsa, o'sha molxonada qancha mol yotgan bo'lsa, shuni la'nati o'sha erkakka boradi. Nimaga? Molxonani nimasi oxiri qiblaga teskari bo'lsa, molni orqa tarafi qiblaga bo'lib turadi. Qiblaga qarab hayvonimiz tahorat ushlatadi, najosat chiqaradi. U mol edi, aqli yo'q edi, lekin egasi mol emas-ku, inson-ku, musulmon-ku. Qiblani hurmatlay olmayapti. Mana buni o'sha moldan chiqqan hojati uchun xuddi o'sha erkak ham hojatxonamiz masalan qiblaga qarab qo'ygan bo'lsa, o'sha hojatxonaga qancha odam kirib bavul qilgan bo'lsa, hojat chiqargan bo'lsa, qiblaga qarab turib yo qiblaga orqasini qilib turib hojatxonalar. Hammasini la'nati o'sha oilaga kelganda singari, hatto molxonaniki ham keladi. Bugun musulmon odam mana bu narsalarga e'tibor berishlik kerak. Hatto payg'ambarimiz alayhisalom bizni yaxshi yashashlikka, mol qo'yimiz serob, barakali bo'lishlikka, boy bo'lishlikka o'rgatgan. Bir xilga odamlar qo'y boqadi, mol boqadi, olgan molini 5000 ga olsa 4000 ga sotyapti. Yo semirmaydi, yoki mol qo'ylar bo'g'ilib qolib vafot qiladi, yo tug'ilmay o'lyapti. Shular e'tibor bermaydiki, payg'ambarimiz aytdiki, molxonaning ichida baraka bo'lishlik dedi. O'sha molxonada is bo'lmaslik dedi. Bugun molxonadagi islarni qarang. Molxonani tozalaydigan ayollar yo'q, bu uyat narsa hisoblanadi bizda. Oilada, xonadonda, ko'rpada, ya'ni bola chaqadan baraka topishlik dedi. Ota-ona farzanddan baraka topishlik, o'sha uyda is bo'lmaslik dedi. Demak, hattoki molimiz, dunyomizga Xudoning barakasini berishligi, o'sha molxonalarimiz pok bo'lishlik. Bizni o'zimizga har xil balo qozolarda Xudo bizdan uzoq qilib yurishligi, o'sha xotinimiz kirimizni 3 marta toza chayqashligi va o'shani mag'zavasi daraxtayda yoki suvda oqmagan bo'lishligi kerak. Hatto o'sha Alloh taolo mana Qur'onda 2-sura Muddassir surasi nozil bo'lgan. Iqrodan keyin. Muddassir surasida Alloh taolo vasiyabaka fatahir. Hali namoz farz bo'lmay turib payg'ambarimizga: "Ey Muhammad alayhisalom, siz payg'ambar bo'ldingiz, vasiyabaka fatahir. Kiyimizni tozalab oling" dedi. Toza kiyim kiying dedi. Pokiza kiyim kiying dedi. Islom bizni pokiza kiyim kiyishlikka buyurgan. Ayol kishi uyda
pokizalovchi, erni toza tutuvchi kiyim ayolmi? Demak, erkak kishini paypog'i, ich kiyimlari toza bo'lishi kerak. Ba'zi bir oilali, uylangan, hatto bola chaqali bir xilga odam yanida o'tira olmaysiz. Hidi kelib turadi, shunda bir siydi sasib. Uyda xotini bor, kelini bor, o'sha narsalarga e'tibor bermaydigan, yo uylangan o'sha yangi kelin shu narsaga e'tibor. Chunki uni onasi o'rgatmadi, erga teggandan keyin er o'rgatmadi. Shuning uchun mana bu narsalarni ayollarga yetkazishlik sizlarning vazifalaring. Bo'ydagilar o'sha narsalarni bilishlik, bu narsa zarur narsa. Chunki dinimiz mana Alloh Qur'onda birinchi vasiyabaka fatohir. Kiyimizni toza olib yuring. Namoz o'qiganda demadi. Namozni o'qiydimi o'qima, bu namoz o'qish farz bo'lmay turib kelgan oyat. Toza bo'layin, baraka bo'lsin menda desangiz toza kiyining dedi. Toza kiyintiradigan kim? Erkak. Xotin kishi misol 5 vaqt namozingizga e'tibor berishligi. Xotin kishi sizni juma kuni, mana bizda payshanba ulug' kun degan narsa bor. Payshanba desa kulamiz. Payshanba degani payshanba kechasi juma hisoblanadi. Payshanba kuni asrdan boshlab juma kuni asrgacha juma hisoblanadi. Barakali kun degan hamma narsada baraka. Shuning uchun payshanba kuni kechqurun xotin kishi erini ertasi juma namoziga boradigan kiyimini tayyorlash kerak. Paypog'idan boshqalab, ich kiyimidan boshlab tirnoqlariga xotin e'tibor berish kerak. Bugun biz jumaga ketyapmiz, qayerga ketyapmiz ishi yo'q. Nima uchun? Biz o'rgatmaganligimiz uchun. Shuning uchun mana bu narsalar shariatimiz, dinimiz ko'rsatdi. O'sha narsani endi ayollarimiz qilishligi bilan, ayollarimiz bizga shunday xizmati bilan endi Allohning roziligini topadi. Shuning uchun janob payg'ambarimiz alayhisalom Oysha onamizdek zotga mana bu narsalarni o'rgatgan. Janob payg'ambarimiz alayhisalom Oysha onamizni yetalab o'sha molxonaga olib kirib, "Ey Oysha, shu molxonamizda baraka bo'lsin" desangiz, mana shu islarga e'tibor berasiz. Mol qo'yimizni mana shu hojat nimasi qiblaga teskari o'tirmaslik kerak ekan. Yo'inki bo'lmasa mol sog'adigan bo'lsa, ayol kishining bitta mahalda sut harom bo'ladi degan. Ayol kishini soqqan suti bir mahalda harom bo'ladi. Qaysi ayolniki desa, qo'lida lak bo'lsa. Xina emas, xina qo'yishlik sunnat. Lak kraska g'usl qilganda o'tmaydi, bu o'sha ayol poklanmaydi. Lak tirnoq bilan, ikkinchisi o'sma tirnoq bilan. Ayollarimiz tirnoq o'stirib oladi moda qilib. Mana shu o'sma tirnoq ustida lakli tirnoq bilan sog'ilgan sut harom bo'ladi, ichish mumkin emas, harom. Shundaydir, makruh emas, harom. Ikkinchisi, agar ayol kishida lak bo'lmasa, lekin tirnoq o'sgan bo'lsa, o'sha molga zulm qiladi. O'sha sog'ilgan sutdan, o'sha tirnoqning taydagi kirlardan mikroblar sut bilan tushgan uchun endi o'sha sut makruh bo'ladi. Uchinchisi, ayol kishi mol sog'adigan bo'lsa, bismillah soqqan bo'lsa makruh bo'ladi. Bismillohni aytib sog'adi, chunki u Xudoning rizqi. O'sha molni ko'kragini kessangiz, u ichidan bir paqir olyapsiz, sut sog'yapsiz, bir paqir bir xilga moldan. Lekin kesib ko'kragini kesing molni, bir qoshiq sut chiqmaydi. Qondan boshqa hech narsa topolmaymiz. O'sha ko'krakka yetgan paytda Alloh taolo qip-qizil qonni ne'mat qilib turib oppoq sutga aylantiryapti. O'sha ne'matni qadrini, shukrini bismillah deb sog'ishni ayollar bilish kerak. Qiblaga yuzlangan holatda sut sog'ish kerak. Sut sog'ish kerak. Hayvonga aziyat bermagan holatda sut sog'ish kerak. Mana bu narsalarning ilmini Oysha onamiz Rasululloh alayhisalom o'rgatdi. Bugun biz shularni 100 dan birini o'rgatsak, o'sha ayollarimiz itoat qiladi. Bizda ayollarimiz Alloh rozi bo'lsin, ixlosmand ayollar, lekin ular jumaga bormaydi, ilm majlislariga bormaydi, masjidlarga bormaydi, janozalarga qayerdan eshitadi? Er eshitmasa, er o'rgatmasa, kimdan eshitsin? Shuning uchun mana bu narsalarni ayollarimizga yetkazsak, umid qilamizki, xonadonlarimizda fayz baraka bo'lsa, oilalarimizda shunday bir chiroyli barkamollik bo'lsa, bizdan dunyoga keladigan farzandlar ham solih qobil farzandlar bo'lsa, shu tufayli yurtimiz tinch bo'lsa, vatanimiz obod bo'lsa, har bir oila mo'min musulmonlarning kuni bir barkamollik bo'lsa deb umid qilamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga tavfiqni rafiq qilgan bo'lsin. Alloh taolo eshitganlarimizga amal qilishlikka, xosatan tashqaridagi ayollarimiz va mana o'lgantaga olinyapti. Bundan eshitgan ayollarimiz, opa-singillarimizga Alloh taolo hidoyat bersin. Erlariga, qaynotalariga, ota-onalariga bo'lgan chiroyli hurmatlarini ziyoda qilsin va bu tufayli erlarining xizmatlari tufayli Allohning roziligini topishlik nasib aylasin. Biz erkaklarga ham Alloh taolo ayollarimizni qadr-qiymatini bilib, ayollarimiz biz uchun katta ne'mat ekanligini, qiyomatda erkak kishidan birinchilardan bo'lib ayol ne'matidan so'ralishligini unutmasligimiz, qo'limizdan kelgancha ularda og'irini yengil qilishlikka harakat qilishligimiz. Chunki bizni rahmatul lil alamin bo'lib kelgan payg'ambarimiz alayhisalom